Mana hurmatli fuqarolar, O'zbekiston xalqi. Chirchiq viloyati Toshkent oblastida bozorda Chirchiq nalogiyalari mana korrupsiya qilib, pora olishyapti. Mamedda 50 yoshli onaxondan olmasini sottirmay, 20 ming so'm berasan, bo'lmasa sottirsan, bo'lmasa sotmaysan, qil Mamedda qiychuz janjal ko'tarishyapti. Nima degan gap? Endi bu onasini emsa qatki olib sotishi bu olmasini endi xola. Oladi hozir. Axir Okajonni ishdan haydaymiz. Tirnog'ichidan kirib turadigan maraz, iplod, razil odamlarni bilasizmi? Hozir men o'ylab-o'ylab sizlar Shakirani ko'rib turinglar. Yana qanday qilib lo'xlik qilsam ekan-a? Yana qanday qilib odamlarni o'zimga qaratib ushlab tursam ekan-a? Qanaqa jinnilik qilsam ekan-a? Odamlar lo'x bo'lib meni ko'rib o'tirar ekan, nima qilsam? Endi shuna qilmasam ham bo'lmaydi-da. Nimaga? Nimaga deysizmi? Bo'lmasa bo'lmaydi, shunaqa tentaklik qilmasam, hamma lo'xlarni o'zimga qaratib o'tirmasam bo'lmaydi, odamlar lo'x qilmasam bo'lmaydi. Ular aqlli bo'lib ketadi ular. Bo'lmasa. Endi lo'x deyordim haqiqatda-da endi. Shuncha bo'lib turgan dunyodagi ishlarni, o'zining davlatidagi ishlarni, yurtidagi bo'layotgan ishlarni e'tiborga olmasdan bitta man talbayib ko'rib o'tirgandan keyin lo'x bo'ladi. To'g'rimi? Shunaqa. Bu prokurordan buyruq bo'lgan nima qilish kerak? Mana shu daraxt chikanka qilish. Chikanka. Mana shu katta daraxt chikanka qilish kerak mana shu. Prokuror miyasi bormiz, prokuror unaqa degan bo'lsa. Yo'q, mening ismim nima sizning? Mening ismim Murolim. Murolim, mening Timur Amilovich mening ismimni. Nima ekansan? Mana qani. Nima bu? Mana ko'ring nima degan. Nima deb yozilgan? Sentr izbavleniya od zavisimosti. Men giyohvandlikka qarshi kurash markazidan ishlayman. Boshlig'i bo'laman. Giyohvandlikka qarshi. Yaxshi, men fuqaroman, sizga o'xshagan fuqaroman. Bo'ldi. Haqqim bor nima qilishga, so'rashga, nimaga men mana shu yerda pastdan yuraman, mana shu mahallada o'sganman. Shu mahallada o'sganmisan? Ha, mana shu yerda 1 yilda o'sganman. 1 yilda o'sganman. Tramvay yurgandi, yurardi tramvayda. Shuki kelib, shularni qarabmisanmi? Yaxshi, mana men sizga aytaman, to'xtadim, men kesib tashladim. Shu narsani sen bilasanmi? Mana shu hozir uchastkalar qurilishini, uchastkaga berib yuborilganligini bilasanmi? Shu yerlarni hammasini kimga berib yuborilgan? Uchastkaga berilgan, mana g'ishni egasi nima egasi buni kesadimi mana shu daraxtni? Kim kesadi buni? Yer sotilgan bo'lsa, mana sotilgan bo'lsa, unga ruxsat berilmagani buni kesishga. Bu uni daraxti emas, davlatning daraxti-ku bu. Yo'q, ukajonim, sen meni hozir noto'g'ri tushunyapsan yoki tushunging kelmayapti? Mana shu katta daraxt nimasini chikankasini qil. Ko'ring mana shu katta. Ha, buni o'zi ishtamasi yo'q-ku buni. Ko'rasan o'sha oqlarini? Ana. Ana. Nimasi? Taslarda mana shu bayla yotiradim bu yerda kelgan. Kim kelib? Mana bayla yotsin bu bayla. Zaharlanib. Bu har bitta bagidan har bitta kislorod chiqadi-yu, kislorod sizni navariz nafas oladi kislorod buni. Bunaqa kislorodni olmay qo'ya qolsin, mana bunaqa musor kislorod. Qanaqa musor bu? Musor hech narsa qilmaydi. Menga qara, shu yerga qarab yuragan shu narsani boshlig'i ekansan, qarab o'zingni yig'ini qilib kelmaysan. Endi qanday qilib yetkizib tushuntirib bersa bo'lar ekan shu narsani? Iloji menda ayb yo'q. Mani ko'rmaysizlar sizlar. Bir tarafdan o'zimga ham cho'rni piyar yoqib turibdi. Qanaqa qilib tushuntirib qo'ysam ekan bilmayman. Ey tovuq miya, ko'zingni och, ishlatilmagan miyangni ishlat. Nimalar bo'lib turibdi, atrofingga qara. Menga o'xshagan Ahad-Hoyamni ko'rib o'tirma. Farg'onalik erkak Makka shahriga velosipedda yo'lga chiqdi. Farg'onalik 56 yoshli bozorboy aka Saudiya Arabiston davlatining Makka shahriga velosipedda yo'lga chiqdi. Ma'lum bo'lishicha 7 kundan buyon yo'l bosayotgan bozorboy aka yo'lga 200 ming so'm pul bilan chiqqan. O'zining aytishicha u bir kunda o'rtacha 90-100 kilometrlab yo'l bosmoqda. Uyda mehmon qilgan insonlarni daftarimga yozib olyapman, deydi bozorboy aka. O'zgarishlar nima bo'ldi? Yo'qda favqulodda vaziyatlar vazirligidan misol yomg'ir yog'ar ekan, orqa qor bo'lar ekan, u yog'i sovuq bo'lar ekan, ehtiyot choralarini ko'rdigan ismingiz kelib turibdi.
O'zbekistonda havo keskin sovib ketishi kutilmoqda. Bu haqda O'zgidromet xabar qildi. Sinoptiklarning ma'lumotiga ko'ra, mamlakatimizda 25-fevraldan boshlab havo harorati tushib ketishi mumkin. Shu kuni yomg'ir yog'ishi va u qorga aylanishi mumkin. Kunduzi o'rtacha harorat -3-6, tunda esa -10 darajagacha tushib ketishi mumkin. 26-fevral kuni esa tunga harorat -14 tushib ketadi. Ta'kidlash joiz, havo sovishi va yog'ingarchiliklar oy oxiriga qadar kuzatiladi. A unga hech kim e'tibor ham bergani yo'q. Ha, dalboyob. A shunaqa ekan. Qor bo'lar ekan, sovuq bo'lar ekan, gazimiz yo'q, svetimiz yo'q. Nimaga jo'natasan bu SMS-ni? Deb o'ylaydigan, talab qiladigan borib, menda gaz yo'q, menda svet yo'q. Karra-karra qilasan. Ana u quti bor-ku. Ko'rsatadigan quti. Antennasi bor, tomda turadi. O'sha qutida ko'k kunduzi quyosh, kechqurun oy, yulduzlar tinch, qurbaqalar sayrab yotibdi. Tinchlik deb yotgan bo'lsa, lekin haqiqatda hayotda unaqa emas-ku. Assalomu alaykum. Men eshitib turgan qadrli hamshaharlar, yurtdoshlarimiz. Mana bu narsani chiqarishimdan maqsad, mana bugun biz Qora saroy turar joy majmuasida yashaymiz. Bizani domimizni oldida ham 4 yashar bolani bittasi kelib, mashinaga yursani aylantirib kelaman deb chaqirgan 5 yashar bolani. Qo'shnimiz. U bola qo'rqib yig'lab qochib ketgan, chunki ota-onalar oldindan tayinlamadi deb bir narsa bo'lsa baqirib yig'lagan deb. Buni hammalarga xabaringiz bo'lsa kerak. Bunaqa voqea hozir Toshkent shahrida juda ham ko'payib ketdi. Hozir juda ham xavotirdamiz, masalan, endi ertaga bu yerdan kameradan qarashadi, boladan qanaqa mashina ekan deb so'rasa, mashinaning qanaqaligini, markaligini ayta olmaydi, oq mashina deyapti bola. Shu охраняемый zonaning ichida ham ko'rdinglarmi? Detskiy plashadkaga kelgan shular. Bundan tashqari men bir sababga chiqib keturishdi, achavatdi ham, ana kuni xuddi shunaqa bo'ldi, bitta ayol kishi bitta qizi shunaqa o'g'irlamoqchi bo'lgan, u ham qo'shnimizni qizi. 119 maktab oldida shunaqa narsa takrorlandi. Ani kuni internetlarga yana chiqib ketdi. Keyin yana Qora suvda shunaqa bir sulushi bo'ldi. Bunaqalardan hozir etadigan bo'lsak, juda ham ko'p davom etib ketadi. Iltimos, hammalar guruhlarga tarqatib yuboringlar. Xo'p, masalan, prezidentimizga ham murojaat, deputatlarga ham murojaat. Anetga hamma yoqqa kamera qo'yish to'g'risida gapirib, birovni-birov cho'p bilan hammasi xafa bo'lmaylar-ku. Kutini ko'lab o'tirgandan ko'ra gapim uchun uzr so'rayman. O'rgatgandan ko'ra mana mana shu narsalarga chora ko'rilsa bo'lmasmikan? Bu qanaqa bolalar kelajagimizga deyiladi. Bitta bolalarni asrab avaylash uchun hayotini xavf ostiga qo'ymaslik uchun davlatimiz nima ishla qilyapti? Mana shunaqa odamlarni topib, ularni kerak bo'lsa xalq ommaga qo'yib berish kerak. Kerak bo'lsa umuman bir umrli qamoq jazosi, ularni qiynab ham o'ldirsa ham oz. Qiynab o'ldirsa ham oz. Bolalarga shunaqa ham narsa bo'ladimi? Hozir hamma odam xavotirda. Nima qilish kerak? Hurmatli prezidentimiz qayerga qarayaptilar? Iltimos sizlardan, buni hamma ommaviy axborotlarga, mayli blogerlar eshitsin. Iltimos sizlardan, faqat tarqatinglar. Kimniki uyida bolasi bo'lsa, bu hamma narsa xavotirda. Sizlardan iltimos qilaman, guruhlarga hammasini tarqatib yuboringlar, toki bizning murojaatimiz xalq nomidan yuqorilarga borsin. Yuqoridagilar o'tiradi, uyini tegidan mashina olib ketadi, mashina olib keladi. Qora xalq ularni, qolganlar qora xalqlar azobini tortish kerakmi? Ular ishlasinmi, bola chaqasini boqsinmi, ertaga kech bolasini ketidan xavotirda yursinmi? Bu qanaqa bo'ldi o'zi? Ular qachon qad deputatlar nima ish qilyapti? Aqllilik qilib birovni suv bilan bir-birini ko'ylagandan ko'ra mana shu narsalarga masalani hal qilsin. Insonning hayotini qilsin. Anta qurilish qilaman, mana bitta qilaman, mana bitta buni qilyapman, mana bitta buni qilyapman. Odamlarning hayotiga, bolalarning hayotiga kim javobgar? Ota-ona ishlasinmi yo o'tirsinmi, nima qilish kerak? Qani aytinglar, nima qilish kerak? O'shani bu hozir
Milisalarga unaqa edi, munaqa edi, boshqa ishlarni qilgandan ko'ra, cho'p bilan birini-birini ko'tini ko'ylagandan ko'ra, mash ishlarga qarasin, qatga qaravatdi bu davlatimizga. Min la'nat bunaqa davlat bo'ladigan bo'lsa. Bunaqa rahbarlarga, bunaqa deputatlarga min la'nat. Iltimos hammaga tarqatvoringlar, bir chorasini ko'rsa yo bo'lmasa qonun kirg'izilsin. O'shalarni hammasini bitta-ikkitasini xalqqa qo'liga bersin. Mashina o'g'irlaganga necha yillar berishadi? A, mashina o'g'irlaganga. Boshqa bolalarni mana qanaqa qilganga, nesovershennoletniylarni iznasilovat qilganga bor yo'g'i 5 yil berib, ertaga amnistiyaga chiqib keladimi? Mana o'shunaqa hali o'g'irlarni chiqarib yuborib, mana ular nima ishlarga qo'yd? Oxiri odamlarni o'g'irlashgacha boryapti. Mana qanaqa ishlarni qilyapti. Bu ya ula o'zini mashinasini o'ylagan holatda unaqa ko'p yil berishi belgilab olgan. Bola o'g'irlarigacha bora o'g'irlarga nima chora ko'rilyapti? Iltimos sizlardan tarqatvoringlar, iltimos sizlardan tarqatvoringlar. Gaz yo'q, svet yo'q. Ko'mir qimmat, bazaga kelgan ko'mirlar uje sotilib ketadi. Yordam puliga kelgan pullar uje uxlatilib ketadi. 300 ming, 500 ming dollar puli davlat pulini yeb, ichib, chichib, to'lkin chib, un tozalatib olgan odamlar 3 yil, 5 yil qamalib chiqadi, mazza qiladi, kayfini qiladi. O'shalarni bir o'ylashga bu farosat yetmaydiganlar. Menga o'xshagan Ahad-Hoyamni ko'rmasdan boshqa nima qiladi? Uni o'ylash kerak, ko'rish kerak u narsani. Savolingiz bormi yana? Yo'q. Savol tug'ilib qolsa berarsiz. Keyin sizlar mana, ya'ni Ahad-Hoyamni, Hoyamni tozalab tushunadi buni. Ko'rayotgan odamlar pam parosatni ishlatinglar. Azgina pam parosatdi. Men sizlarni o'zimga qaratib o'tiribman, u yoqda sizlarni. Bo'p turibdi. Chapak-chapak bo'p turibdi. U yoqqa qarab qo'yinglar. Shunchalik kartonga o'rab tashadi, menda uni ochib, ichida nima borligini ko'rish uchun ham pam parosat kerakdi. Tushunadigan tushundi, lekin mana shu video dislaykka to'lib ketdi. Nito kommentda yozilib ketdi. Ah, xiga. Tushunmagan qo'ylar ko'pda baribir. Endi faqat choponni oldida ba deb echkini orqasida ne deb yurgandan keyin nima bo'ladi? Aqnar qo'liga bir kitobni olib o'qimasa kitobni o'qiydigan yoshdan o'tibdi mayli. Vaqt tugadi. Internetdan o'rgansa bo'ladi, o'zgarishlarni ko'rsa bo'ladi. Qanaqa bayonot berildi-yu, qanaqa va'da berildi-yu, nima qilindi? Muhokama qilayotgan, millionta gapirayotgan, 100 ta qilayotgan, faqat bitta. Qachon bularni ham gapirib ham kritika qilib, ham bajaradigan odamlar soni tenglashadi. Bu narsani tushunadigan odam juda ham kam. Agar shunaqa odam yetarli darajada bo'lganda edi, biz ham ayrim rivojlanib ketgan davlatlardan kam bo'lmasdik. Iqtibos olishimiz mumkin. Ana Afg'onistonda yashashi biz undan yaxshimiz deyishimiz mumkin, lekin nimaga biz Afg'onistondan iqtibos olishimiz kerak? O'ta rivojlangan davlatdan iqtibos olaylik. Amerika deydigan bo'lsak, Amerika o'zidan o'zi Amerika bo'lib qolmagan, 100 yilda Amerika bo'lgan deyshadi. Lekin u 100 yilda Amerika bo'libdi, biz ham 100 yilda Amerika bo'lamiz deyish shart emas-ku. Harakat qilish kerak. 100 yil, 100 yillik kutish shart emas-ku. Uje 30 yil o'tdi deyish narsa. 30 yil o'tdi. Hech narsa bo'lmadi deyishimiz noto'g'ri bo'ldi, ancha ish bo'ldi. Lekin sekin jadal rivojlanayotgan deyilishi mumkin. Maktabda, maktabda o'qiganmiz, aytishgan u narsani. Lekin men maktabni bitqizgunimgacha, daj 2013-12-yilgacha bizlar maktabga kompyuter kelmagan, kompyuter ko'rmaganman men maktabda. Bizlar maktab shunaqa. Ayrim maktablar bor mana hozir respublikamizda bor maktablar. Ko'p joylarda bor. Bizani molxon ha? Remont undan yaxshi. Bizani molla normal Nepalda turadi.
yiqilsa mol oyog'i sinmasin degan narsa inobatga olib, pol narvani qilib qo'yilgan. Lekin shunaqa maktablarni qo'yamiz, ko'rganmiz, chiqarganmiz. Bolalar oyog'i kirib ketib, sinadigan darajada turibdi. Ha, lekin bular Ahad-Hoyamni ko'rib o'tirsa, kim bu narsani talab qiladi? Kim haqqini talab qiladi? Ahad-Hoyamdan foyda yo'q. Ahad-Hoyamni xoyami o'sha hech narsaga e'tibor qilmaydiganlar, ishlatinglar mana buni. Desang, shuncha oq qo'y orasida kun haqiqatidagi rasmga o'xshab bittagina qora qo'y bo'lib ko'zga ko'rinib qolasiz-da. O, sen gapirding-a? Sen gapirding-a? Makke, bekke. Bat salomat bo'linglar. Bu yoqda ayaya video boshlanadi hozir.